Samarqand shahar bo'limi davlat inspektori Olmos Abbosov. Qarzim yo'q, siz nima uchun mana hovlimni eshigimni taxtaq qilyapsiz? Chorchi svet chorchigini. Elektrosvetga boring, mana nima problema? Mana hovlimga nimaga keldingiz? Nima maqsad? Shotchikka ko'rish, siz majburiy ijro. Suddan qarzim yo'q, to'g'rimi? Svetdan qarzim yo'q, gazdan qarzim. Nimaga mana eshigimni taxtaq qilyapsiz? Savol sizga. Ko'rishga, proverka qilishga. Proverkaga xo'sh, mana bular. Siz kim? İsminiz nima sizdi? Siz ham majburiy jiromi? Sharmola bo'limidan. Xo'sh, ko'rsating bitta udasini, bitta ko'raylik. Mashinamda turibdi udasini. Mashiningizni? Yo'q, ko'rsating, olib keling. Xo'sh, siz kim? Mana hovlimga, men tushunmadim, siz kim? Siz bu kishi qay? Siz kim? Bizlar ham ishchi guruhdanmi? Familiyangiz bormi? Xo'sh, siz kim? Xurshidmi? Ishchi guruhdan men. Familiyangiz? Xo'ja Murod. Xo'sh, siz kim? Xo'sh, siz kim? Bitta-bitta udaslarini ko'rsatinglar iltimos. Hammangizlar. Bir kishi menga ko'rsatdi. Lekin sizlar mana necha kishi vez grup, ikkita mashin, u mashin, bu mashin, bitta ko'rsatinglar, nima asnova ne istayet? Siz ham bitta ko'rsating udaslaringizni. Ko'rsating, men ko'ray. Mani iste'mol qilishingizga haqqingiz yo'q. Men uyimga, men uyingizga borganim yo'q. Sertifikatni ko'rsating, bu davlatnikimi? Ko'rsating. Bu mani uyimga kelyapsiz. Siz mani uyimni taxtaq qilyapsizlar. Svetlarni ko'rishga gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. 8 kishi. Nima ne? Chiqarmayman. Nima chiqarmayman? Yozing, chiqarma dedi. Yozing. Siz haqqingiz yo'q. Davlat xodimi mani iste'mol qilishimga uyimga yana kelib. Mani haqqim bor. Nima uchun deganga? 1 2 3 4 5 6 7 8 10 kishimi, 15 kishimizlar, men tushunmadim sizlar. Nimaga mani hovlimni onam 90 ga kirgan. Prismirti. Mani o'zim davlanim 220. Men tushunmadim sizlarni. Yo'q, yo'q, syomka emas, bular udasini ko'rsatsin. Mayli, o'zi hammasi ko'rsatsin. Mana bu kishi bitta ko'rsatdi. Chaqiring. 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 Bo'l, tushundik sizni, qilib bo'ldingiz endi ishingizni. Endi svetingizni ko'rsating. Bitta belga keladi. Bo'ldimi? Rahmat sizlarga. Keling, mana bir 8 kishi bo'lib keldingizlar. Rahmat sizlarga. Kerakli joyga yozamiz nasib bo'lsa. Rahmat sizlarga. Kerak